Assalomu alaykum, do'stlar. Bizda бомбический paket ochildi. Yengillik, zo'r yengillik. Mana shu hozir mana shu yerda ko'rib turgan hamma mahsulotlaringiz, bu, bilasizmi, 11 millionlik mahsulotni hozir bizada 10 million 800 ming so'mga hammasini olsangiz bo'ladi. 500 PV, undan tashqari sayohatga borishingiz uchun 6 GT tushadi. Bu faqat 6-gacha. Ikki xil порошок, turban ayollarniki, 450 ml духи yimiz, bu unitazlar uchun, bu ayollarimiz uchun духи larimiz, зубной pastamiz, atir sovun, uch xil банный sochuv. Voy, mana bu банный sochuvlarni o'zi, bilasizmi, bu мощный narsa. Uch xil банный sochuvlarimiz, mana vaflili va yuz sochig'imiz momiqdan va ayollarimizni sevimli uchta набор i, кухня uchun, uyingiz uchun, umuman уборка uchun uchta бомбический, nima deydi, bizadagi komplektlarimiz, pol uchun, vanna uchun, uyingizni уборка si uchun fiberlarimiz, moshina uchun fiberimiz universal. Vau, mana bu 400 ml набор i ham ekan ichida, вообще super. Bu moshina 5 yilga yetadi. Mana bu fiberlarimiz, sochuvlarimizni bitta ham titilib ham ketmaydi 5 yil. Ikki xil новинка, bizani balanserlarimiz, qulupnayli, karamelli balanserlarimiz, ozdiruvchi oqsil va kaloriyaga boy. Bir choyimiz, bu detoks, ozdiruvchi, qabziyatni davolovchi. Vau, bizani shohona kofemiz. Oldin buni shahanshohlar ichgan. Короче, bu uzoq umrni ko'rishni ta'minlab beradi. Yaponiyadan keladigan bizani maxsus sevimli БАД larimiz, bu For Beauty внутренняя kosmetika, ichkaridan yoshartiradi. Минеральный kompleksimiz, ichida 60 xil mineral va kalsiy, marjondan olinadigan koenzim QH, yoshartiruvchi va tiklovchi. Top Force, bu qandli diabet, сахар ni davosi, do'stlar. Vau, mana bularni o'zi katta pulli ekan boru. Mistik pastamiz, bizada кухня da oyoq kiyimlar uchun ham, vanna, kafellar uchun ham мощный tozalaydi, bizani kiyimlarimizni oqartirib beradi, sochu dasturxon, hamma yog'i, chir idishlarni ham hammasini ketkazadigan tabiiy mistiklarimiz. Bularni barchasi tabiiy. Тушь, dezodorant, mana bu unitazlarga, раковина larga, do'stlar, швабра, bizani aero швабра miz, twins швабра miz, o'zi qo'lingizni tekkizmaysiz. Короче, o'zi suvni nima deydi, siqib beradi. Nice God brendi ostida bizani ajoyib, bu ko'zimizni, qovoqlarimizni tagini ishkanni ketkazadigan, ajinlarni ketkazadiganimiz Nice God brendidan yana pudramiz, ajoyib sham, kremlarimiz, mana bu bizada soch uchun maska Hot Comfort, bu Nimesil, Teraflularni o'rnini bosadigan, зато bu tabiiy va meditatsion. Bu bizni choyimiz, azizlar. Mana shunaqa 11 milliondan oshiq, salkam 12 millionlik mahsulotimizni hozir faqat 6 iyulisigacha barchaga доступно qilib qo'ydi. 500 PV bilan kirasiz, biznes boshlaysiz va sizga sayohat uchun 6 GT beradi. Do'stlar, maksimum ulguring va mana shu paketni sotib oling. Bor, sovunimiz ham bor, atir sovunimiz ham bor ekan bizada. Mana bu Vellabdan yana mana shu mahsulotlarimiz. Короче, do'stlar, Greenway bilan mana shunaqa imkoniyatlar.